Gapni uzoqdan olib kelma. Borini ayt. Lola, tekshirtirsak uyalib qolmaysizlarmi? Nimani bilmaganding? Seni ukamda nima qasding bor edi? Singlingni nomini oqlashmidi? Nima? Nega jimsan? Nimani kutganding? Jimgina to'y bo'lib o'tib ketishini? Bu narsa erkak kishiga qanchalik or ekanligini bilganmiding? Ukamni orsiz bilib, baxtsiz qilmoqchi bo'lding. O'zimizniki bo'la turib, o'zimizga tosh otding. Seni bu uyda keraging yo'q. Onam ham oxirgi gapni aytib bo'ldilar. Meni gapim. Endi xotinim emassan. Yo'qol. Ket bu uydan. Ket dedim!